Buxorodamiz Amir Olimxonning saroylarining oldida ark oldidamiz. Bugun 25 may 2021 yil. So'nggi Qo'ng'iroq kuni. Konsert uyushtirishgan ekan Buxoro hokimligi tarafdan. Qaracha o'yin bo'ldi narvoda. O'g'il bolalar, qizlar o'zimizda o'zbekona milliy liboslarni kiyib olib. Молодцы. Let's go.
Ulug'bek Latipov edi. Ovoz chiqmay qoldi ki. Bidolmay bardosh. Ey sinfdosh, ey sinfdosh. Unutma do'stlaringni. Ey sinfdosh. Unutma do'stlaringni, yetar yuraylik maktab cho'g'larni. Ovoz pas, slishko pas. Ovoz pas, ovoz pas.